1000 dollardan ekan. Narigilarichi, aka? 10 milliondan ekan narigilari. Qochib turlaring. Qo'ylarni oling. Kichkina qo'ylar kerak emas menga, 2 oylik. 4 oylik qo'ylar kerak. Nomeringizni qoldiring. 95 398 4 1. Mana shu nomerlarga murojaat qilinglar, zo'r ekan qo'ylar, yoqdi menga. Kelsanglar, shu qo'ylarni savdo qilish kerak bo'lsa, bemalol kelsanglar, savdo qilib, yordam qilib, dallollarimiz bor, yordam beradi. Aqlinglar yetmasin. Manzilimiz Toshkent viloyati, Zangiota rayon, Nazarbek mol bozori. Lokatsiyasini nima, Instagram kirsanglar, Telegram gruppa bor. Shunda o'shanga ulansanglar, Nazarbek mol bozori прямой gruppasiga tushasizlar, lokatsiya so'rasanglar, tashlab yuborishadi. Bizani bozorda shunaqa sifat qo'ylar bor. Kelasizlar, kelaverasizlar. Zo'rdan zo'r shu yerda. Kelasizlar, kelaverasizlar, zo'rdan zo'r shu yerda. Mana. Bemalol kelaveringlar. Bo'l. Telefon qilmasa nima qiling? Mana shu bilan chiqasiz. Ha? Telefon bo'sh suvlaydi. Kelasiz, kelasizlar, kelaverasizlar. Zo'rdan zo'r shu yerda. Bular nechi puldan? 6,5, 6. Bularchi? Bular 6, 7. Nomer ayting, aka. 90lik 812 67 76. Mana shu nomerlarga murojaat qilinglar. Bemalol Telegramdan lokatsiya tashlab beradilar. Nazarbek mol bozorida turibdi qo'ylar. Bemalol murojaat qilaveringlar. Sizlar uchun harakatda biz, zo'rdan zo'riga loyiqsizlar. Tojikiston qo'ylari kelibdi mana, Tojikiston. Dalada yurgan zot joyidan mana. Hammasi qo'z qo'chqorlar. Nechi puldan? 5,5dan kami bor. Bo'ldi. Nomeringni qoldir. 77lik 392 50 09. Bo'ldi. Kim tanigan bo'lsa yozsin, qatli bu bola. Tojikiston, Dushanbe. Yo, o'zi anaqada. Tojikistondan emas lekin. Ovoz. Ovozdan. Adasini savdo qilyapti. Bunachilar zo'r qo'ylar kelibdi, bitta oq qo'y ham bor ekan. Gulbadam zotli. Nechi puldan? Serdor? 5 milliondan. Keyin nomeringni aytib yubor. Million 800. 97lik 746 40 04. 40 04. Bir joyda olaman deb kelgan odamga 4,5 milliondan qilib beraman. Mardga mard kelsa. Bemalol kelaveringlar. Sherdor ukamda. So'rashyapti-da. Zo'rdan zo'ri Kamol akamda. Bo'ldi, kelasizlar, kelaverasizlar. Undan ekan, narigilarichi? Talab 6,5, 6. Желе-пардон, желе-пси, kelasizlar, kelaverasizlar. Nomeringni qoldir, ukam. 93lik Ha? 581 48 77. Mana shu nomerlarga murojaat qilinglar, ukamda oldingi hafta yongan bozor, чётко sotilgan, murojaat qilaveringlar. Qo'lma-qo'l bo'lgan qo'ylarini ukalari bu.